feminizm hech qachon yarim yolg'onchilikni, axloqsizlikni targ'ib qilmaydi. Qanaqasiga Ibrat aka, ayol kishi bilan erkak kishi teng huquqli bo'ladi? Erkaklar o'zi xirsini nazorat qilishi kerakmi? Erkaklarda qanaqa hamimiyat, salobat degan narsa kamayib ketyapti. Ular hijobda yurishga harakat qiladi, lekin u yerda ham bosim bor. O'zbekistonda qizlar kalta shortik kiyishga haqlimi? Men feministman, siz bilan murosa qilyapmanki. Bu millatni parokanda qiladi, o'ylayman. Shuning uchun juda ham feminizmga qarshiman. Bir jins, bir jinsdan biologik xususiyatlariga ko'ra ustun bo'la olmaydi. Assalomu alaykum azizlar, bugun feminizm haqida va umuman ayollar huquqlari haqida, ayollar va erkaklar tengligi va bu bizning O'zbekistondagi jamiyatda qanday, qaysi shaklda ekani haqida gaplashamiz. Bugungi mehmonlarim, suhbatdoshlarimiz Turkiyadan Charoz Yusupova, ular huquqshunos va antropologiyadan magistrlikka o'qiyaptilar va Toshkentdan Fozil Xo'ja Tolibxo'ja o'g'li bloger, o'zining ko'p chiqishlari bilan ayniqsa maddohlarga qarshi jangi bilan yaxshi tanilgan. Xush kelibsizlar ikkingiz ham. Mana bu bugungi suhbatimizga Toshkentda o'tkazilgan bir aksiya sabab bo'ldi. O'tgan hafta Toshkentda bir guruh yosh ayollar o'zlarining shiorlari bilan suratga tushib internetda tarqatishdi va ba'zi birlarda aytilgan men inkubator emasman, shortik kiyganim qisqistib chaqirishga taklif emas, yoki mening tanam mening ishim va hatto men ham seksni yoqtirishim mumkin degan shiorlar va mana shu suratlarga undan oldin iyun oxirida Farg'onada ochilgan bir jinoiy ish asos bo'ldi. Bu jinoiy ishga ko'ra 22 yashar yigit o'z iti bilan sayr qilib yurgan 17 yashar qizni urib, unga tan jarohati yetkazgan va bunga uning shortik kiygani va yigitning chaqiriqlariga quloq solmagani sabab bo'lgan deyiladi. Birinchi o'rinda so'ramoqchi edim. Feminizm deganda o'zi nimani tushunasizlar? Fozilxo'ja, sizdan boshlasak, feminizm o'zi nima sizningcha? Feminizm bu o'sha erkak kishi bilan ayol kishini o'zaro bir xil o'sha iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy har tomonlama huquqiy ana tabaqasi bir xil bo'lishini istash, ayollar tomonidan shuni qattiq istash, shuni talab qilish va shuni jamiyatga, shuni amalda bir shuni yana ham kuchaytirish. Feminizm to'g'risida ozgina o'qidim. Asosan o'sha Fransiyada, Yevropada boshlangan ekan, 17 asr o'rtalarida, keyin Amerikalarga o'tib, hozirgacha juda ham bir jadal bir rivojlanib kelayotgan bir jamiyatni umuman har bir millatni oxir-oqibat parokandalikka olib keladigan bir og'ir bir illat deb hisoblayman. Teng huquqli bo'lishni istash, o'sha ayol kishi bilan erkak kishi hamma sohada bir xil bo'lishi, ayol kishi o'zini talablarini xohlagancha qo'yishi, xohlagan istagan ishini qilishi, o'z boshimchalik bu oxiri zalolatda qisqa qilib aytganda menimcha. Tushunarli. Charozxon, sizdan so'rasam, siz qanday tushunasiz feminizmni? Siz qanday uni ifodalaysiz? Endi feminizm bu jamiyatdagi ayollarni ijtimoiy, siyosiy, madaniy, sotsial sohalardagi notengliklarga qarshi turadigan. Notenglik deganda asosan erkaklar tomonidan ayollarga qo'llaniladigan eksploatatsiyaga qarshi turadigan harakat hisoblanadi. Agar bu eksploatatsiya bo'lmasa, bu harakat bo'lmaydi. Bugun feminizm bor ekan, значит, bu narsalar davom etmoqda. Ya'ni masalan, iqtisodiy sohada qanaqa notenglikni ko'rishingiz mumkin? Ayni ish, bir xil ishni qilasiz, lekin erkak u joydan ko'proq oylik oladi o'sha ishni qilgani uchun. Ayol kishi kamroq oylik oladi. Ellik masalan, ta'limga erishuv O'zbekistonda bu juda o'tkir seziladi. Masalan, men o'zimni boshimdan o'tgan qishloq joylarda maktabda tugatgan yosh qizlar bilan erkaklarni oliy ta'limga yo'nalishini nima sonlariga qarasangiz, yosh qizlar va nima qizlar kamroq. Chunki oilalar qizlarni o'qitishdan manfaatdor emas. Ya'ni bu ijtimoiy muammo. Bu narsa bor. Ya'ni ko'pchilik aytadi, bizda real muammo yo'q feminizm borasi. Bu ko'p prosta odamlar e'tibor berilmaydi, ili kam e'tibor berilganligi uchun yo'qdek ko'rinadi. Masalan, erkakni ayolni urishini normal hisoblanishi. Bu ham muammo. Nega? Faqat erkak kuchli bo'lgani uchun zulm o'tkazishga haqlimi? Haqli emas. Masalan, bu odamning o'ziga bog'liq deyish bilan ish tugamaydi. Chunki
bu bir-birini bir-birini nima qildi nima deydi ta'sirlaydigan bir-biriga bog'lanadigan holat masalan bittasi xotinni urish uradi u sen erkaksan deydi u ham borib uradi mana shunaqa gijgijlash bor erkaklarning orasida men ko'p guvoh bo'lganman ikkinchi tomondan yana qaysi holatlarda ayollar ko'pincha diskriminatsiya qilinadi masalan ijtimoiy tarmoqda tortishyapsiz siz tortishganingizda birinchi erkaklarda sizga masalan ko'pchilik hammasini demayman aksariyat erkaklarda sizga beradigan reaksiyasi mana bu siz ayolmisiz erga tekkanmisiz ayolligingizni bilib o'tirmaysizmi nimaga men ayol bo'lganim uchun o'zimni fikrimni aytishga haq aytolmasligim kerak sababini tushunib bering Fozilxo'ja mana feminizm siz ham aytdingiz Sharoz ham aytdi bu ayol va erkakning teng huquqligi uchun kurashadigan harakat demak bu yerda ayolning erkakdan ustun bo'lishi yoki uning ustidan nazoratni qo'lga olishi nazarda tutilmayapti shunchaki teng huquqlilik nazarda tutilyapti nima yomon tarafi bor deb o'ylaysiz mana shuni yoki yomon tarafi yo'qmi buni feminizm o'sha teng huquqlilik juda ham xavfli deb hisoblashimga men o'zimni hayotimdagi o'z tajribamdan kelib chiqib aytaman sababi men 20 yildan beri savdo sohasidaman 15-20 yil oldin biz o'sha o'zimiz mebel sotadigan paytimizda ayol kishi erkak kishi birga kirib mebel sotib olmas edida bu misol uchun aytyapman kamdan kam holat bo'lardi bunaqasi asosan erkaklar kirib o'sha ayoli bilan bir xilpa kirib o'sha o'ziga yoqqan narsani tanlab kelishib olardi olib borlardi yig'ilardi hozir kelib bilasizmi shunaqa ahvol achinarli bo'lib ketganki bu degani ayol kishi birga kelib eri bilan mebel tanlab maslahatlashib olish mumkin emas bu noto'g'ri demoqchi emasman hozir ahvol judayam teskari bo'lib ketgan o'sha erkak kishilarni jamiyatdagi o'rni judayam pasayib ketganini o'sha feminizm bizada уже kuchga kirib bo'lgan deb hisoblashimga asos shuki ayollar kiradi erkak bilan erkak jim turadi bir chekkada hamma narsani ayol hal qiladi shunaqa bo'ladiki hatto qo'pol aytganda o'chirgan ovozingizni aralashmang deb ham ayollar jerkib keladi eriga ayol bilan shu bo'lg'usi kelin poshsha ya'ni qiz poshsha bemalol aylanib tanlashadi bu mayli normal holat buni tanqidmoqchi emasmiz lekin oldin ozgina bir uyalish xijolat bo'lish bir qanaqadir bir milliy tarbiya o'zbeklik bor edida ozgina og'ir vazminlik и bu narsa qanaqa qilib chiroyliligida hozir ayollarni ayrim ayollarni eriga qilayotgan o'sha bizani o'zimiz sohamizdagi bo'layotgan holatdan ko'rib juda achinib ketamizda bu narsa bu ketishda bu millatni parokanda qiladi deb o'ylayman shuning uchun judayam feminizmga qarshiman va feminizmni kundan kunga kuchayib jadal ravishda kuchayib ketayotganiga man shaxsan media biznesi beqiyos hissasi katta deb hisoblayman hozir masalan nimada ko'rasiz uning hissasini biza oldin bunaqa narsalar bo'lmaganda anaqa oynay jahon televizori qanday narsalar konkretlashtirishingiz mumkinmi sharmanda yarim yalang'och mamlaq seriallar oddiy holat normal holat bo'lib qoldida hozir ho'p bu narsa masalan men sizga misol aytamanda masalan feminizm hech qachon yarim yalang'ochlikni axloqsizlikni targ'ib qilmaydi ya'ni feminizm borasida ko'proq chuqurroq ilmiy maqolalar o'qishingizni tavsiya qilaman masalan feministlarni san'at yo'nalishiga shunaqa nimalari bor tanqidiy qarashlari bor masalan ayolni san'at hozirgi zamonaviy san'at masalan gollivud bo'lsin ruslarni ru tvsi masalan juda yomon masalan tanqid qilishadi ayolni fetishlashtirish ya'ni obyektlashtirish ya'ni ayol erkak kishini zavqiga to'g'ri keladigan imijga solib sizlar ayollarni shunaqa taqdim qilyapsizlar san'atda deb feministlar bu borada tanqidiy fikrlarini bildirishadi ikkinchi nima yana bitta ya'ni man sizga hozir nima deydi ya'ni aytmoqchisizki feministlar misol beryapman ya'ni feministlar aksincha o'sha yalang'ochlikni yoki ayollarni obyektlashtirishni yoqlashmaydi ular yoqlashmaydi masalan ya'ni erkak qanday reklamalarda ayollar ham shunday ko'rinishi kerak deb hisoblashadi Fozilxo'ja misol keltirdi bu o'zimizning urf odatlarda chiroyli narsa bo'lardi deb aytdilar bu ayol va erkakning alohida o'rni va erkakning qandaydir ustuvorligi bu yerda va haqiqatdan mana shu narsa buzilsa bunga feminizmning ta'siri bo'lishi mumkinmi feminizm sabab bo'lgan bo'lishi mumkinmi mana shu narsaga
Men sabab bo'lgan deb hisoblamayman, chunki men O'zbekistonda feminizmni hali bunaqa sog'lom darajada yoyilgan deb hisoblamayman. Buni bunga feminizm sabab bo'lyapti deyish buni umuman noto'g'ri. Ya'ni bu zamonaviy hali nima deydi, Gollivudga taqlid qilishdir, bu filmlarni yaratish, balki nima ko'proq pul topish maqsadida yaratiladigan video mahsulotlardir. Agar ayollar kelib eriga ovozingizni o'chirib qo'ying deydigan bo'lsa, u oiladagi o'zini nima deydi, ichki muammolari bu. Balki eri kamroq pul topayotgandir. Ili nima ayol ovozini bu shaxsiy problemalar, buni jamiyatning muammosi sifatida ko'rish qanchalik to'g'ri, buni tadqiqot qilinish kerak. Bitta masalan magazinga kelib mana shunaqa muomala qilishyapti deyish bilan nima deydi, tashxis qo'yib bo'lmaydi bu narsaga. Feminizmni ayblamaysiz. Hozilxo'ja, o'sha erkak masalan, bu o'sha erkakning o'zining qandaydir aybi deya olmaymiz endi. Erkakning o'zining xarakteriga bog'liq narsa bo'lishi mumkinmi? Ya'ni bu narsaga ta'sir qildi deyish naqadar to'g'ri? Yo'q, to'g'ri. Balki men adashyapman. Menimcha bu anaqa sinimizchalik naqa bir o'zimni ishda anaqa professional emasman, lekin men nimaga feminizm yoyildi, kuchga kirdi deyotgan sababi men shaxsan mening fikrim ayol kishi erkak kishidan baland keldimi? Har nima bo'lgan taqdirda ham erkak kishi o'sha siyosat to'g'ri olib bora olmagan taqdirda ham oilada erkak kishi o'sha to'g'ri bir chiroyli siyosat oilada qila olmay o'sha o'zini bir noto'g'ri aniq tarbiyasi tufayli shunaqa ahvolga kelgan bo'lishi holatlar juda ko'p. Albatta erkak kishini aybi birinchi o'rinda, lekin baribir ilgaridek erkaklarda qanaqadir hamimiyat, salobat degan narsa kamayib ketyapti. И yaxshilab bundoq ahamiyat bersangiz, ayollar ko'p, men hamma deyolmayman, ayrim ayollar o'sha feministik qanaqadir bir ko'rinishda bor-da, erkak kishini bir tinga olmaydigan. Feministik ko'rinish nima, qanaqa masalan, misol uchun ayol kishi erkak kishini bir tinga olmasligi feminizm emas? Yo'q, bu feminizm emas, bu feminizm. Nimaga? Men feministman, siz bilan murosa qilyapmanki, mana Ibrat Safo taklif qildi. Menki, men masalan, men sizga aytmayman, siz men erkaklarni bir tengga olmayman degan nima bilan kelmayapman ki? Buni oxir-oqibat shunga kelib taqaladi-yu ba'zi. Ha, yo'q, yo'q. Siz noto'g'ri fikrlayapsiz. Erkaklar hozircha siz aytdingizki, agar feminizmga yo'l qo'yib berilsa, ana o'sha teng huquqlilik chegarasidan ham o'tib ketib ustuvorlikka qandaydir qo'l urishi mumkin degan bir xavotirni bildiryapsiz, shundaymi? Endi qarang, feminizmdachi ko'pchiliklar ayolni ustunligi deb tushunyapti. Bu ayolni ustunligi emas feminizm. Bir narsani to'p nima konkretlashtirib olaylik. Ayolni ustunligi emas, feminizm jamiyatda erkaklarni ekspluatatsiyasiga qarshi turadigan harakat. Agar aytamizki, ekspluatatsiya bo'lmasa, feminizm bo'lmaydi. Shuning uchun lutfan iltimos qilaman erkaklarimizga, o'zlariga biroz tartibga solishsin. Bu hamma erkaklarni bitta nimaga qo'yib aytmayapman. Men axloqli, to'g'ri ayolga yaxshi munosabat qiladigan erkaklarimiz ham bor. Lekin ko'pchilik erkaklarimizda bu ayolga farqli muomala qilish, zo'ravonlik, o'zini ustun deb hisoblash, masalan, erkakka ham ustun hisoblaymiz, ayolga ham ustun hisoblaymiz. Feminizm xuddi shu narsa. Bir jinsdan biologik xususiyatlariga ko'ra ustun bo'la olmaydi. Lekin baribir Charos O'zbekistondagi jamiyatdagi urf-odatlarni oladigan bo'lsangiz, mana oilalik, mana shu qizlar o'tkazgan aksiyadagi bitta shior, kelin bu qul emas deyapti. Lekin O'zbekistondagi urf-odatlarga ko'ra kelin qaynotasi, qaynonasiga xizmat qilishi kerak. Ya'ni bu azal-azaldan qabul qilingan narsa. Ya'ni kelin aytolmaydiki, agar u feminist bo'lsa ham, men teng huquqli bo'lishni xohlayman. Erim ham ertalab turib soat 6 da ko'cha supursin yoki mendek idishlarni yuvsin, ovqat qilsin deb, to'g'rimi? O'zbekiston jamiyatida bu narsaga qanchalik o'rin bor agar? Endi urf-odat masalasiga keladigan bo'lsak, masalan, men Qashqadaryolikman. Va meni tug'ilib o'sgan joyimda kelinlar tong saharda turib ko'chani supurish odati yo'q edi men yoshligimda. Bu keyinchalik mana televizorlardan ko'rib, kinolardan ko'rib, keyinchalik yoyilishni boshladi. Masalan, oldin kelinlarga bunchalik zulm qilinmas edi. Men o'zimni hayotda kuzatgan, birga-bir yashagan nimamdan kelib chiqib aytayapman. Men masalan, oilaga xizmat qilmasin, qariyalarga qarashmasin demayman. Albatta, bu bizning urf-odatlarimiz.
faqat bu yerda ham chegarani oshirib yuborish bor. Masalan, filmlarga ham qarang, bu filmlar ham qaysidir ma'noda odamlarni ongini bir aksi. Aksi ya'ni agar kelin, nima qaynonani bu qadar zulmkorligi qayerdan shakllandi? Bu narsa, masalan, meni onam ham qaynona kelini bilan kelishmovchiliklari bo'ladi, lekin buni zulmda o'tkazib yuborish usuli bilan hal qilinmaydi. Ya'ni kelin degani ezib tashlash kerak degan kishi emas. Kelinlarga zulm oshirildi, keyin u plakatlarni ko'tarib chiqishdi. Mana shu plakatlarni qaytsak, Fozilxo'ja, mana shu plakatlarda mana shortik haqida gap bor va bilamizki, bu aksiyaga sabab bo'lgan narsa ana o'sha 17 yashar qizning, farg'onalik qizning shortik kiyib sayr qilgani va unga gap otilgandan keyin kelib chiqqan zo'ravonlik. Siz nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonda qizlar shortik kiyishga, mana shunday kalta shortik kiyishga haqlimi? Ibrat aka, men bekor hali o'sha media biznes to'g'risida gapirmadim-da. Biz mayli feminizm davomiz boshlanganidan baribir o'zbekmiz-da. Biz yevropalik emasmiz, boshqa turk emasmiz. Baribir odam o'zini millatini hurmat qilib, xolaversa musulmonmiz. Bunaqa yarim yalang'och kiyinishga, masalan, men juda ham qarshiman-da. O'sha aynan media biznesi. Agar u musulmon bo'lmasa-chi, bu qizlar u musulmon bo'lmasa, u faqat musulmon qatlami yashamaydi. Uni bizga ma'lumot qilish haqqimiz yo'q, mayli nima kiysa kiyaversin, bu demokratik, hamma o'zini so'z erkinligi, huquq erkinligi bor, lekin baribir sal o'sha odam ayol kishi sal o'ziga qarab, sal o'tbetini yopib, o'zbek bo'lsa-da, shunga o'zbeklikka moy bo'lib yurgani yaxshi deb hisoblayman-da. Lekin agar islomiy nazariyadan qarasak, hech qaysi inson, hech kim, ho musulmon, ho boshqa g'ayri din bo'lsin, birovga, biror bir shaxsga zulm qilishga, uni o'ldirishayotursin, bir og'ir gapirishga ham haqqi yo'q. Karos aytgan, faqat musulmon davlat emasmiz, deyaptilar. Bu haqiqatan O'zbekistonda boshqa dinlar bor, vakillari ham. Mana shu tarafdan ularning erkinligi naqadar muhim O'zbekistonda. Ya'ni ularning qanday kiyinish, kalta kiyadimi, uzun kiyadimi, bu naqadar muhim deb bilasiz? Yo'q, bular endi hozir o'sha demokratik davlat hamma xohlagancha kiyinadi, maqsad qiladi. Endi bunga o'zi qarshi chiqa olmaymiz, qarshi chiqish haqimiz ham yo'q. Lekin baribir men bu millatimiz uchun juda ham achinaman. Bunaqa bo'lishi og'ir holatda. Men 10 yil, 20 yildan keyin Yevropadagi hamma yo'q mamlaq ahvol bo'lib ketsa, men juda ham achingan bo'lardim millatimiz ahvoliga. Va qolaversa, agar ertaga feminizm degan g'oya olg'a surilib, bu narsa rostakasim amaliy bir kuchini ko'rsatsa, men bu shaxsiy fikrim, siz qo'shilmasangiz ham, bu millat bo'ldi, tamom bo'ldi, tanazzulga ketdi degan fikrdaman. Nima uchun bunday fikrdasiz? Qanaqasiga ibrat aka, ayol kishi bilan erkak kishi teng huquqli bo'ladi. Yoki islom dinida qayoqda borki, ayol kishi bir zot past, tabaqasi past degan joyi yo'q. Ayol kishi bizani dinimizda, sharimiz juda ham qattiq ulug'lanadi. Keyin o'sha bizani o'zbekchilikda singib ketgan bir odatlardan bor. Ayol kishi bo'ldi, bu o'sha qaynota qaynonani quli degan bir anaqa bor-da, bir tushuncha bor. Bu noto'g'ri, bu erkak, bu hech kim, hech qaysi kelin bu narsani qilishga majbur emas. Bu narsani o'zbek kelinlar faqatgina o'sha odobidan, o'zini milliy shan mentalitetdan kelib chiqib, hurmat qilishdan qiladi. Charos aytdi, majbur emas. Lekin majbur emas, mana men majbur demayapman. Siz majbur qilmayapsiz-da, lekin masalan ko'rayotgan, masalan yoritilayotgan voqealar, jabrdida bo'lgan, masalan ertalabdan kechgacha tinmasdan ish qilish oson emas. Masalan, bilan siz bizada katta hovlilarda turish, ko'proq uchastkada turishadi qishloq joylar, o'zbeklar unaqa ko'p qavatli domlarda kam turishadi. Endi aholining katta qismini misol keltirib aytaman. Bu katta hovlini supurib tozalash bu oson ish emas. Bu ya'ni oilada ish bo'linishi kerak, bu birgalashib bir-biriga yordam berib qilinadigan. Albatta, albatta. Ayni damdachi, ayni damda mana shunday holatlarda qaynonaning roli katta bo'ladi va qaynona qanday jinsga taalluqli? Ayol. Ya'ni ayol. Ham ayol kishi, bu yerda ayol kishini ayol kishiga zug'um o'tkazyapti, to'g'rimi? Ya'ni erkaklar aralashmasa ham ko'pincha ko'p urf-odatda ko'ramiz, ayollarning o'zi ayollarga zulm o'tkazayotgan bo'ladi va qaynonadan qo'rqib qandaydir ishni qilishayotgan bo'ladi, shundaymi? To'g'ri, bu narsa bor. Keyin oxirgi paytlarda, endi bu meni shaxsiy fikrim, hech qanaqa tadqiqotga asoslanmagan,
Masalan, ota-onani avtoritetini juda yuksak, ya'ni balandga ko'tarish bor ishda. Bu degani ota-onaga hurmatsizlik qilinsin degan ma'noda tushunilmasin mening fikrim. Bular haq bo'lsa ham, haq bo'lmasa ham hech qanaqa nima deydi, tahlil qilinmasdan ularga to'g'ridan-to'g'ri itoat qilish kerak degan nima yoyg'inlashdi. Bunday emas, sizning ota-onangiz ham noto'g'ri ish qilib, noto'g'ri fikrlashi mumkin. Vaqti kelganda bir-biriga fikringiz kelishmay qolishi mumkin. Endi keling kishi tashqaridan nima deydi, biroz begon birinchi kelib tushgan vaqtda biroz begonalik bo'ladi baribir, chunki siz ukingiz emas, u opangiz emas, u keling ko'chadan keldi. O'ziga yarasha xarakteri bor, o'ziga yarasha xulqi bor. U sirasi birdan birga mana bunaqa uyushib qolmaydi ularni nimasi, psixologiyasi. Bu boshda shunaqa chaqish nima deydi, kelishmovchiliklar, nizolar bo'lib turadi. Prosta bunichi bo'rttirib yuborishadi. Masalan, voy, onamga sen bunaqa deding, ele bunaqa deding, sen kelinsan. U ko'chadan kelgani uchun, plus ayol bo'lgani uchun ko'proq ham yosh, tajribasiz, hali urushlarga, o'zini tortishuvlarga o'zini hali kelishtirib nima qila olmagan. U ko'proq yetilib qoladi u. Chunki atrofdagilar uni akasi, ukasi, onasi u xohlamasa, xohlamasa, xohlasa, xohlamasa ayol qaynonani tarafini oladiganlar ko'p bu joyda. Shu endi zulm qilingan vaqtda hammamiz vijdonan bu narsaga to'xta deyishimiz kerak, ya'ni bu to'g'ridan to'g'ri ko'r-ko'rona ota-onani avtoritetini ko'tarmasdan meni aytmoqchi bo'lgan nimam shu fikrim. Ya'ni Faroz, aytingchi, mana yana shortchiklarga qaytsam, shortchikka yopishib oldingiz deyishlaringiz mumkin. Arqali bu jinoiy ishga shortchik sabab bo'lgandi. Ko'p erkaklar yozishyapti mana internetda bo'layotgan bahs munozaralarda, shortik kiygan ayol O'zbekistonda erkakning hirsini qo'zg'aydi. Ya'ni haqiqatan hirsini qo'zg'ab, o'zi provokatsiya qilmayaptimi erkaklarda bunday kiyinish orqali? Endi bu yerda qarang, short kiyishda ham masalan, erkakning hirsini qo'zg'amoqchi bo'lgan ayol uni qopga tiqib qo'ysangiz ham ilojini topib qo'zg'aydi. Bu kiyim borasidagi masalan short kiyib, men ham short kiyib yuraman, lekin buni kimnidir hirsini qo'zg'atish, chiroyli ko'rinish masalasi emas, menga qulay bo'lgan uchun kiyaman bu narsani. Ya'ni buni siz regulirovka qila olmaysiz. Buni erkakda hirsini qo'zg'atish uchun kiydimi, o'zini qulayligi uchun kiydimi? Bu narsalarni ingichkadan ingichka aralashib nima qilish muammoni yana ham ko'paytiraveradi va kiyimga aralashishda ikkinchi tomoni musulma ayollarimizni o'ziga ham qiyin. Masalan, ular hijobda yurishni harakat qiladi, lekin u yerda ham bosim bor. Masalan, yo'q deya olmaymiz. U yerda bosim bor masalan, chunki men o'zim ham O'zbekistonda ishlab yurgan vaqtlarimda kelardi, tekshiruvlar bo'lardi. Musulma nima yuradiganlar, namoz o'qiydiganlar bormi degan ma'noda nimalar bilan yuzma-yuz bo'lganman. Ya'ni palkani nariga uchi musulmalarni o'ziga ham tegadi. Demoqchiman bu bilan. Ya'ni kiyim kiyish huquqi hammani o'zini biz nima o'zini tanlovi bo'lish kerak. Biz qachon individni o'zini huquqlariga, o'zini shaxsiy hududiga hurmat qilishni har bir fuqaro o'rganib anglagan vaqti odamlar bu nimadan nima deydi, jabr ko'rmay qo'yadi. Ya'ni musulmon ayollarimiz o'zlarini kiyimlari bilan yuradi, shortikli qizlarimiz o'zlarini kiyimi bilan bemalol yuradigan bo'ladi. Ya'ni har kim istagan narsasini kiysin. Aytingchi, Fozilxo'ja, siz mana shu hirs borasidagi jihatiga qanday qaraysiz? Erkaklar o'zi hirsini nazorat qilishi kerakmi, u kontrol qilishi kerakmi yoki ular provokatsiyaga uchib qolishlari osonmi? Provokatsiya uchishi aniq, chunki har bir hirsi bor, o'zini erkaklik bir erkak hisoblagan o'zigasim sog'lom erkakdi, ba'zi hirs bo'ladi, bu iloji yo'q. Endi qarang, endi mana shu juda nozik masala, shu yerda iltimos sizni bo'lganim uchun uzr so'ragan holda shu yer bo'chiga. Yo'q, bemalol, bemalol. Shu yerda bir narsani qo'shmoqchiman, masalan, nimaga erkak kishi o'zini masalan uzr o'zbeklar bu kalimaga odatlanmagan, lekin men aytib o'tishim kerak, chunki ilmiy suhbat qilamiz. Seksual ehtiyojimi, u hirsimi, nimaga ular erkin nima qilisha oladi, erkin ifodalashib bemalol nima ayta olishadi-da, ya'ni ayollarga kelganda bu narsa axloqchilik boshlanadi. Nimaga masalan mana shu 3-4 kundan beri bu narsa qaynab yotibdi ijtimoiy tarmoqlarda, men yozayotganlarga sirasi o'z masalan o'sha 666 modda deganlar ham bo'ldi. Bu deputat, bu nima deydi, davlatni personali bu, aytayotgan odam.
shunaqa murojaat bilan nima qiladiganlar, nimaga bu erkak o'zini seksual nimasini bemalol ifodalayapti-da, ayol buni qilganda sirasi axloqchilik boshlanadi. Nega axloqda palkasi erkakka teng? Hozir nima deysiz? Shunga siz nima deysiz? Mana shu bunga endi bu savolingizga diniy tomonlama javob berishga majburman, chunki hozirga kelib bekor impotentlar bekor ko'payib ketmagan, chunki aynan islom dini o'sha hijob farz qilgani uchun erkak kishilar sog'lom bo'lishgan. Sog'lom bo'lishgan, chunki ular o'sha ularda xirs degan narsa hozirgi ahvolda ekan bo'lmaganda, o'sha qizuv bo'lgan, o'sha ayol kishini yopuqligi, uni ayolligi, o'sha bokirligi, butun hamma uni o'sha latofati, boshqa narsasi o'sha hijob orqasida bo'lgan. U narsa faqat nikoh bilan shar'iy go'zal bir holatda qo'shilingan 2 ta, 3 ta, 4 ta xotimdan shunaqa qilib baqvat bir mustahkam yaxshi bir jamiyat ko'payvergan musulmon diyorlarda. Hozirga kelib hamma haliginda yarim yalang'och, mamlakat ahvol, hamma impotent, bir latta bolalar ko'payib ketgan. Bu o'sha hammasi shu mana shunaqa yarim yalang'ochchi bir keltirib chiqargan bir anaqasi, oxirgi bir anaqasi. Ayollar yarim yalang'och bo'lsa, aksincha erkaklar yana ham erkaklashmaydimi bunday ayollarni? Yo'q, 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 yo'q. Bu narsani qizig'i qolmaydi, birat aka. Bir qizuv bo'ladi, ikki qizuv bo'ladi, qizig'i qolmaydi-da. O'shaning uchun impotentlar ko'payib ketyapti hisoblayman. Endi qay impotentsiya borasida hozir gapiryapsiz, mana impotentsiyani ko'payishini siz qaysi ilmiy manbaga asoslanib gapiryapsiz? Bu borada ilmiy tadqiq qilindimi? O'zbeklarda bo'lib ko'rib, nimaga ko'ra impotentsiyani ko'payib ketganligini addao qilyapsiz hozir? Endi bu o'zi chuqurlashib ketishi mumkin, sizga bittalab tushuntirib bersam, o'zimdan kelib chiqib. Ya'ni shuning uchun bu narsa ilmiy asoslanganmi demoqchi bo'lyaptilar? Ilmiy asoslangan. Menga qara, men gap bilan gap bo'lmasin deb. Nimaga Yevropada gamoseklar ko'payib ketyapti? Nimaga Yevropada LGBT ko'payib ketyapti? Yevropada gamoseklar ko'payib ketmayapti. Yevropada bu narsa bemalol bo'lgani uchun ular o'zini erkin ifodalashyapti va ko'rinadigan bo'lib qoldi. Bu degani O'zbekistonda geylar yo'q, ayollashgan, erkaklashganlar yo'q degani emas-ku. Просто ular o'zini sizga ko'rsatishmaydi. Do'stlar, ikkingizga ham katta rahmat. Fozilxo'ja, sizga ham katta rahmat. Charozxon. Rahmat, aka. Rahmat sizga taklif qilganingiz. Rahmat.